Anachi bir chaman ham pul deb o'ylamanglarda, akalar. Foydalanib qoladigan narsa bu, aka. Qarang bunichi, hozir bozorda shunday aylanib yurasiz, issiqda. Do'konchini oldiga kirsangiz, 450 mingdan kam yo'q deb turibdi. Issiqda yoqadimi shu? Akalar, bunichi olasizlar-u, qo'shnilar sizlardan отвертка so'raydi. Buni qaranglar, akalar. Bu narsani o'zi 58 talik набор bo'ladi. Unaqa tufta Eronni haligi yaltiroq набор lardan emas, нержавейка хромовый variantida. Hozir bu aytganimda o'sha shunday borasizlar, 450 ming, 500 mingga olasizlarda buni. Men sizlarga shunday qo'shib beraman hozir. Nima deyapti, akalar, bonusiga? Uncha muncha ishinglar yengil bo'ladida, buni olganinglardan keyin buni ham xizmati chiqadi o'rni. Uyga olib bergan variantda lekin, akalar. Buni olasizlar, коробка sini ham qo'shib beraman, ichida batarekalari ham bor, akalar. Voh. Ha, ikkita batareykasi chiqadi. Bemalol bir kunga ishlataverasizlar, akalar. Xo'p, akalar, narxlari вообще yonyapti-da. Shunda reanimatsiyada yotdi. Reanimatsiyadan chiqqungacha foydalanib qolsanglar qoldinglar. 650 ming deyapman. Bunaqasi hali bo'lmagan bor. Shunda profilga kiringlarda ishonmasanglar. 900 ming, 800 minglik набор lar ham bor. Ha, O'zbekiston bo'yicha hali bunaqa arzon narxda chiqarayotgani yo'q, akalar. Foydalanib qolinglar. Bu ham oddiy anaqa emas. Temir patronoviy. Suvga ham ishlaydi. Bemalol testdan qilib ko'rganmiz, profilda videosi bor. Bemalol ulgurib qolinglar, pastda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, akalar.